Bizden ki tayyormuz mu? Tayyor, tayyor. Buldu mu? Başlayalım mı? Demek başladık. Assalamu alaikum aziz teletomoshabinlar. Bugün biz ijodiy guruhimiz bilan birgalikda shahrimizdagi obod mahallalardan biri bo'lmuş. Ulug'obod mahallasiga tashrif buyurdik. Mahalla aholisi erta tongdan qanday yumush bilan mashg'ul bo'lishadi, qanday kayfiyatda bo'lishlarini ijodiy guruhimiz bilan bir nazar tashlaymiz. Marhamat. Ha, rahmat. Yaxshi, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Ha, rahmat. Kayfiyatim zo'r, zo'r. Ha. Voy, nima deganing? Gapkami? Ye, albatta, boraman, boraman. Qachon ko'rgansan meni gapdan qolganimni? Albatta. Rahmat, rahmat. Xo'p, xo'p. Xo'p, mayli, xo'p o'rtoq. Rahmat. Dadasi? Yaxshi tomonlisizmi? Rahmat, rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Alo, alo. Mana ko'rsatuvlarni ko'rib, dam olib o'tiribman, olasiz. Sizning kayfiyatingiz zo'r bo'lsa, meni kayfiyatim ham ko'tarilib ketadi, dadasi. Yashang, baxtimga omon bo'ling. Rahmat, Fatinjon. Haliga dadajonisi. Labir. Bugun dugonalarimiz bilan gapimiz bor. Gap? Gap demagin, xotin. Gap demagin. Sen gap desang, meni qon bosim oshadigan bo'lgan. Voy, dadasi, qo'ying endi kayfiyatimni buzmang. Xo'p, deya qoling. Atiga 100 ming so'm topib bering, dadajonisi. Men qarang o'zi. Har hafta gap, gap, gap. Yo, har hafta gapinga pulni men qayerdan topaman, xotin? Yo, tushungan yo, axir men. Qo'ygin, xotin. Ha, do'konalarim oldida uyalib qolishimni istaysizmi? Topasiz. Yo'q. Yo, yo'q pul. Yo, kayfiyatga barbod qilding. Aziz teletomoshabinlar, bugun biz ijodiy guruhimiz bilan Ulug'obod mahallasida yashovchi Valijon akamizning xonadonida mehmon bo'lib turibmiz. Demak, Valijon akamizni suhbatga tortamiz. Bilasizmi, Valijon aka, sizga bermoqchi bo'lgan ilk savolimiz shundan iboratki, har kuni erta tong uyg'onganingizda qanday qilib kayfiyatingizni ko'tarasiz? Shu haqda ozginagina gapirsangiz, iltimos. Ertalab turganimda shunday chiqaman. Toza havo, osmonimiz musaffo. Yurtimiz tinch. Shundan bir ruhiyatim ko'tariladi. Xursand bo'laman. Farzandlarni o'qishlarga, bog'chalarga jo'natib, ruhiyatim ko'tariladi. Qolaversa mana kinoyingizni, hirgoylarni eshitib, shunaqa kayfiyatim ko'tariladi. Chaqiringmi, bir eshitib ko'rasizlarmi? Marhamat, marhamat. Ye, ana. Onasi. O, onasi. Labbay dadasi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Choylaring bormi? Yaxshimisizlar? Televideniyadan kelishibdi. Voy, mincha. Bir jonli qo'shiqlardan aytib bergin, bir mazza qilsin. Voy, uyalaman dadasi, voy, uyalaman. Uyalma, bir mazza qilsin. Butun O'zbekiston ko'radi-ya seni. Voy, rostdanmi? Yursang yo'lim qonaman, sog' salomat bo'ylaringga. Egirdan libos yarashibdi. Her mekanet boylarınge. Acar. Kalay. Alaka. Kelin koşunu. Kelin, kelin, kelin. Sağ olun. Sağ olun. Kelin, koş yaşımız. Yaşımız kalit kere, yaşımız kalit kere. Yaşımız, kelin. Alaka. 100 bin som yardım kutlayın. 100 bin som. Hazır pulum yok. Uyda pul yok idi da. Voy dadasi, bor edi. Uyda pul bor. Kecha oylik olganman. Hozir olib chiqaman. Hozir. Olib chiqing, yanga tezroq. Ye, bor ekan-ku. Rahmat. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yaxshi. Bor dadasi. Rahmat. Rahmat Valijon aka. 2 kunda qaytaraman. Ha, chiqinglar, yanga, chiqinglar. Xo'p, rahmat. Xotin! Ha, xotin! Hey! Kelsang yavrim, qonaman. Sağ salamat bo'ylaringdan. Yursang yavrim, qonaman. Sarva qomat dugonalaring bilan. Dadajonisi, men sizga ishonardim dadasi, voy boringizga shukr, boringizga. Jonimni so'rasak, jonimni ham beraman senga, xotin. Yashang. Mayli, men ketdim. Xotin, yaxshi bor. Ha, qara, xiyonat qilmagin-da.
Demek devam etmemiz. Tayyorsiz, tayyorsiz. Valijon aka, tabassum. Axir yaxshi kayfiyat, Valijon aka. Boshqatdan, tayyor mısınız? Devam etmemiz. To'xta. Sen qanaqa xotinsan? O'zi seni umuman menga ovozing yoqmaydi. Umuman sen ashillaychin kerakmas. Ya bu qanaqa gap, ha? Bu uyda erkak menmi yo senmi? Voy, nimaga so'ramay pul berasan unga, ha? Voy, qaytaradi dadasi. Asabiylashmay qaytaradi. Voy, nimani qaytaradi? Nimani qaytaradi? Ana. Yursang yavriyim quvonaman. Sağ-salamet bo'ylaringdan. Ey yursang yavriyim quvonaman. Et sarvi qomat dugonalaring bilan. Xotin, sobi Muhammadjonga olib ket. Ko'rdingmi? Pulni ham olib ketdi. Kayfiyatni ham olib ketdi. Hatta mana qo'shig'ingni ham aytib yotibdi. Davom etamiz. Mayli, Valijon aka. Tabassum, tabassum. Qanaqa tabassum? Qanaqa kayfiyat? A? Ya, har hafta gap unga puldim men. Qayerda topaman, xotin? Tabassum, boyagi tabassum. Ne to'xtab tursin? Uyalaman, dadasi, uyalaman. Voy, nimaga uyalasan? Kulgu, kulgu. Davom etamiz.